Saodat asri qissalari 2-kitob Hijrat yurtida zafarlar. Juma namozi endi Masjid Nabaviyda o'qila boshladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam xutbada qisqa va sermazmun ifodalar ila mu'minlarning aqllariga va ruhlariga xitob etardilar. Namozdan mu'minlarning qalblari poklanib chiqardi. Juma namozi kunning eng qizigan paytiga to'g'ri kelardi. Dalada yo bog'da ishlaydiganlar to'g'ri o'sha yerdan kelishardi. Ularning jundan to'qilgan kiyimlaridagi hid havoni aynitib, issiq kunda nafas olishni battar qiyinlashtirardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu vaziyatni tuzatishga kirishdilar. Mu'minlarni haftada kamida bir marta yuvinishga, imkon bo'lsa juma kuni alohida bir libos kiyib masjidga chiqishga va xushbo'y atirlardan sepishga da'vat qildilar. Juma kunlari masjidda yuzaga kelayotgan noxush vaziyat shu bilan yo'qoldi. O'sha kunlari Makka mushriklarining Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga suiqasd uyushtirish ehtimoli ma'lum bo'ldi. Ashobi kirom hushyor tortdi. Xosatan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tadbir bilan harakat qilish zaruriyatini his etdilar. Kechalarni bedor o'tkazishga majbur bo'ldilar. Bir kecha uyqusizlik so'ng haddiga yetganida O'z zot sharifning ko'ngillaridan qani endi do'stlarimizdan birortasi kelsa-yu men biroz uxlab olsam degan istak kechdi. Ko'p o'tmay tashqaridan qilichning sharaq shurug'i eshitildi. Payg'ambarimiz kim u deb so'radilar. Tanish bir ovoz: "Menman ey Rasululloh, Sa'd ibn Abu Vaqqosman" dedi. So'ngra yaqinroq kelib maqsadini bayon etdi. "Ey Rasululloh, yoningizda qorovul bo'lib tursam, siz ozgina dam olsangiz degan edim." Faxri koinot sallallohu alayhi va sallam hazratlari Allohga shukr etib, darhol uyquga toldilar. Bir necha kun davom etgan bu hushyorlik balki to'satdan qilinishi mumkin bo'lgan hujumning oldini olgandir. Balki mu'minlarni xavotirga solib, bezovta qilgan u xabar yanglish bo'lgandir. Har holda ko'ngilsiz hodisa ro'y bermadi. Bir kecha Usayd ibn Huzayr va Abbot ibn Bishr shom namozidan keyin ketmasdan xuftongacha masjidda qolishdi. Xuftonni o'qigach, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan suhbat qurishdi. Keyin ruxsat so'rab uylariga ketishdi. Ikki birodar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam huzurlaridan chiqib manzil tomon ketar ekanlar, oldilarida bir nur paydo bo'ldi. Ular yurgan sari nur ham ildamlar, yo'llarini yoritib borar edi. Ikki o'rtoq qadamlari qayerga tushayotganini, nimani bosayotganlarini ko'rib turishardi. Ular ajralgach, nur ham ikkiga ajraldi. Biri Usaydning, ikkinchisi Abbotning yo'liga shu'la tashlab, uylargacha kuzatib qo'ydi. Keyin nur g'oyib bo'ldi. Ikki do'st buni Allohning ikromi deb bildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madina xalqini, ya'ni musulmoniyu musulmon bo'lmagan barchasini bir tan, bir jon etmoqqa niyat qildilar. Bu bilan tashqaridan kutilayotgan hujumlarga qarshi Madinaga kuchli ichki osoyishtalik o'rnatilishi mumkin edi. Yahudiylarning kattalari bilan uchrashdilar. Ikki tomonga foyda beradigan bir shartnoma ularga ham lozim edi. Bu shartnomada musulmonlar va yahudiylarning
o'z dillarida erkin bo'lishlari, shaharni har qanday hujumlardan birgalashib mudofa etishlari, bir-birining dushmani bo'lgan biron qabila bilan shartnoma tuzmasligi, qurayshliklarga yordam bermasligi, zulm va haqsizlik qilganlarni himoya etmasligi. Biron kelishmovchilik chiqsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga murojaat etishlari lozim degan muhim moddalar bor edi. Madina kechagi kunga nisbatan yanada quvvatli, yanada osoyishta holatga keldi. Muhojirlar bilan ansorlar o'rtasida birodarlik vujudga kelishi bilan musulmon bo'lmagan madinaliklar bilan yahudiylar oraga solishi mumkin bo'lgan fitna fasodning oldi olingan bo'lsa, butun Madina xalqi qattiq e'tibor bergan bu shartnoma tufayli tashqi munosabatlarda ham mavqelari xiyla ko'tarildi. Hazrati Abu Bakr, Bilol va Amr ibn Fuhayra qattiq betob bo'lib qolishdi. Istima xuruj qilgan choqlarda Abu Bakr xushidan ketar, alaqsirab har inson oila a'zolari orasida tong ottirar, holbuki o'lim unga chakmonining kamaridan ham yaqinroqdir ma'nosidagi baytni takrorlar edi. Yonida yotgan Bilol ham shunday holatda edi. Oh, bir tungina bo'lsa ham dimog'imda maysalarning hidini tuyib, Makka vodiyida tunasam edi. Bir kungina bo'lsa ham Majannaning suvi boshida mehmon bo'lsam, Shom va Tofil tepaliklarini ko'rarmikimman kabi baytlarni o'qir. Ba'zan bu baytlar ketidan Allohim, Utba ibn Robiyaga, Shayba ibn Robiyaga, Umayya ibn Xalaflarga la'nat yog'dir. Ular bizni vafo yurti bo'lgan bu shahardan qanday surib chiqargan bo'lsa, sen ham ularni rahmatingdan chiqar deb duoyi bad etar edi. Bemorlarning ziyoratiga kelganlar orasida Hazrat Oisha ham bor edi. U ham boshqalar qatori bemorlardan hol-ahvol so'rar, ko'pincha ulardan javob ololmas, alaqsirab o'qilgan she'rlarni tinglab-tinglab qaytib ketar edi. Bir kuni yana ularni ko'rib qaytarkan, ularning ahvolidan Rasulullohni xabardor etdi. Qattiq istima tutib, na birovning gapini tushunadilar, na o'zlarining gaplarini anglaydilar, dedi. Nabi Akram sallallohu alayhi va sallam ulug' Allohga yuzlandilar. Allohim, Makkani sevdirganing kabi, hatto undan-da ustun bir sevgila Madinani ham bizlarga sevdir. Tosh tarozularimizga barokat ber. Kelgan bu ofatni Juhfaga ko'chir, deya duo qildilar. Rasululloh bir safar namoz insonni poklash haqida gapirdilar. Bu suhbat asnosida albatta namoz yomonlik va buzuqlikdan saqlaydi ma'nosidagi oyat mu'minlarning qalbiga yana bir marta naqsh etildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam so'zlarida shunday davom etdilar. Birontangizning eshigingiz oldidan oqib o'tadigan ariq bo'lsa-yu, har kuni unga 5 marta tushib yuvinsangiz, tanangizda kir qoladimi? Yo'q, kir qolmaydi ey Nabiyulloh, deyishdi. 5 vaqt namoz mana shu ariq kabidir. Bu namoz vositasida Alloh gunohlarni, xatolarni yuvadi, dedilar. Rasuli Kibriyo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tahoratdan mavzu ochdilar. Bir musulmon tahorat olar ekan, yuzini yuvganida ko'zi bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Qo'llarini yuvganida qo'llari bilan qilgan gunohlari to'kiladi. Oyoqlarini yuvganida gunohning ustida tashlangan qadamlari afv etiladi.
Natijada inson gunoh qilmaganday pokiza holga keladi. Ummatim qiyomat kuni mahsharga tahorat olganda yuvadigan a'zolari nurli bo'lib keladi. Bu nurni ziyodalashtirmoqchi bo'lganlar shuni bilib harakat qilsin, dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tahoratda misvok ishlatib, og'iz va tishlarini toza tutishning ma'naviy jihatdan foydasini tushuntirar ekanlar. Mo'minlarga og'ir bo'lmaganida har tahoratda misvok ishlatishga buyurgan bo'lardim, dedilar. Bularni eshitgan va Rasulullohni yaqindan taniganlar haqiqatan ham faxri koinot payg'ambarimizning har tahorat olganda misvok ishlatishlarini esladilar. O'sha kuni masjiddan chiqqanlarning quloqlariga quyilib qolgan mana bu so'zlarning umri abadiydir. Bir kishining jamoat bilan o'qigan namozi uyda yoki bozorda yolg'iz o'zi o'qigan namozdan 25 daraja ustundir. Kishi uyida chiroyli tahorat olgach, jamoat bilan namoz o'qish maqsadida masjid tomon yo'lga tushsa, tashlangan har bir qadami uni bir daraja yuksaltiradi. Har bir qadamda bitta gunohi to'kiladi. Namozda turganida farishtalar Allohim unga marhamat qilgin deya qayta-qayta murojaat etadilar. Bu hol u kishi keyingi namozini kutishi muddatida ham davom etadi. Usoma yana bir kuni o'shandagiday alfozda kirib keldi. U ko'cha changitib rosa o'ynagan, yuzlari vujaloq bo'lib ketgan, ter va tuproq qorishib, qarab bo'lmaydigan holatga kelgan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam uni ko'rdilar u yuvintirib qo'yish uchun o'rnilaridan qo'zg'aldilar. Ammo bu gal Hazrati Oysha sal ilgariroq sapchib turdi-da, "Menga qo'ying uni yo Nabiyulloh, o'zim yuvintiraman," dedi. Nabiylar sarvarining yuzlarida mamnuniyat ifodalari balqidi. Tabassumga yo'g'rilgan bir ovozda, "Ey Oysha, uni sev, chunki men uni sevaman," dedilar. Sal o'tmay Usoma ozoda bo'lgan edi. Bir kuni janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidning qibla tarafida ozgina tupukni ko'rib qoldilar. Ko'ngillar g'ashlandi, qo'llaridagi kaltak uchi bilan olib tashladilar. So'ngra jamoatga o'girilib, "Ichlaringda kim o'zidan Allohning yuz o'girishini istaydi?" deb so'radilar. Boshlar quyi egildi, kimsadan javob chiqmadi. Janobimiz savollarni takrorladilar. "Kim u oralaringizda o'zidan Allohning yuz o'girishini orzu qiladigan?" Yana sado chiqmadi. Uchinchi marta so'raganlarida, "Hech qaysimiz orzu qilmaymiz yo Rasululloh," deyishdi to'planganlar. Namoz o'qigani turgan kishiga Alloh taolo rahmatini qibla tomondan yuboradi. Shuning uchun hech kim qiblaga qarab tupurmasin. O'ng tarafiga ham tupurmasin. Tupurgis kelib qolsa, chap tomonga, chap oyog'i turgan joyga tupursin. Agar joy tor bo'lsa," dedilar va bo'yinlarga tashlangan ro'molning uchiga tupurib, qatladilar-da, "Shunday qilsin," dedilar. Buning ma'nosi ro'molchasiga tupursin demak edi. Kimning tupurgani noma'lumligicha qoldi. "Menga ozgina atir keltiringlar." Yosh yigitcha o'rnidan turdi
bir pasdan keyin hovuchida atir bilan kirib keldi. Payg'ambar janobimiz sallallohu alayhi va sallam qo'llaridagi kaltak uchini atirga botirdilar va u bilan tupuk tushgan joyni sipalab qo'ydilar. Bir necha kishi masjidga kelganida namoz allaqachon boshlangan, endi rukuga borlayotgan palla edi. Chopqillab kelib namozga qo'shilib olishdi. Janobimiz sallallohu alayhi va sallam namozni tugatganidan keyin jamoatga o'girildilar. Nimaga chopdilaring bunaqa? Deb so'radilar. Namozga yetib olishga shoshildik, deb javob qilishdi. Boshqa safar bunday qilmanglar. Huzur va xotirjamlik bilan, vazmin salobatli odimlar bilan kelinglar namozga. Hatto kech qolgan bo'lsangiz ham, yetishgan qismingizni jamoat bilan o'qing. Oldinroq o'qib qo'yilgan qismini keyin o'zingiz tugatib qo'ying, deya marhamat qildilar. Makka. Bir zamonlar agar Alloh mening bu kasalimga shifo berib, tuzalib ketsam, Ibn Abu Kabshaning, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ta'zirini berish bo'ynimga qarz bo'lsin. Makkada uning xudosiga ibodat qilinmaydi, deya qasam ichgan Abu Uhayya oradan ko'p yillar o'tganiga qaramay, og'ir darddan qutula olmadi. O'g'li Xolid musulmon bo'lgach, uyidan chiqib ketganicha loaqal bir bora ham qaytib kelmadi. Qo'liga tushsa-ku, o'zi biladi nima qilishini. Avval rosa ta'zirini beradi, keyin qiziqib qolgan bu yangi diningni tark et. Ota-bobolaringning eski diniga qayt deb buyuradi. Ammo nachora, Xolid uyiga kelmadi. Bu yoqda kasal ham yoqasini qo'yib yubormayapti. Sham kabi kundan kun erib bitdi Abu Uhayya. Nihoyat bir kuni, bir kuni ajal o'qi otildi. So'nggi nafas olindi-yu, Allohga va Rasuliga dushman bo'lgan birining hayot daftari yopildi oxir. Azob farishtalari keldi. Uning xabis ruhini tanasidan judo ettilar va Allohning Rasuliga dushmanligining hisobini so'rash uchun olib ketdilar. Haqiqatan, Makka shahri kufrning boshchilaridan bo'lmoq nufuzli shaxslarning biridan judo bo'lgan edi. Ayni choqda musulmonlar ham ashaddiy dushmanlarining biridan qutuldi. Xolid ibn Said otasining o'limidan xabar topmadi. Xabar topganida ham hech xafa bo'lmasdi. Ya'ni o'g'lini haq yo'ldan qaytarishdan boshqa ishi bo'lmagan, islom dinini tug'ilgan joyida bo'g'ishga harakat qilgan bunday insonning o'limi xafa bo'lishga ham arzimas edi. Madina. Bir guruh musulmon ayollar payg'ambarimizni ziyorat qilgani keldi. Ey Allohning rasuli, erkaklar doimo sizning yoningizda qiymatli suhbatlaringizni tinglaydilar. Ammo biz ayollar bundan mahrummiz. Erkaklar suhbatingizdan bahra oladilar, biz esa quruq qolganmiz. Biz uchun ham bir kunni tayin etsangiz va bizga ham dinimizni o'rgatsangiz, dedilar. Ayollarning bu taklifi ma'qul ko'rildi. Falon kuni falonchi xotinning uyida to'planinglar, dedilar. O'sha kun kelgach, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytilgan yerga bordilar. Ayollarga o'z vazifalari xususida ma'ruza qildilar. Suhbat mobaynida ularga sabrli bo'lishni tavsiya ettilar. Ichingizdan biringizning mabodo 3 ta farzandingiz olamdan o'tgan bo'lsa-yu, buning alamlariga sabr etgan bo'lsangiz, bu sabringiz uchun jahannamdan to'sguvchi bir parda bo'ladi.
dediler. Ayollardan biri so'radi. Ikkita farzandidan ayrilgan bo'lsa-chi? Unga ham shunday deb javob qildilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Eshitib o'tirganlar farzand son emas, balki ko'rsatilgan sabr toqat muhim ekanini tushunib yetdilar. Suhbatlari uncha uzun bo'lmadi. Zero payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'p gapirishni yoqtirmas edilar. Ammo kelishi bilan ketishi bir bo'ldi deyishlarga ham o'rin qoldirmadilar. Chunki kim bilan suhbat qilmasinlar, uni zeriktirib qo'ymaslik, qalbini, ruhini qondirish kabi maqsadlar u zotning asosiy maqsadlaridan biri edi. Bevaqt, beo'rin, ma'nosiz gaplarni gapirish tabiatlariga zid ishlardandir. Chanqagan tuproq suvga qanday muhtoj bo'lsa, tinglovchilar ham suhbatga shunday bir ehtiyojlari borligini sezmaguncha biron bir ma'ruza qilishni to'g'ri deb bilmasdilar. Ammo tabliğ etilishi lozim haqiqat bo'lsa, avval tinglovchilarning yetarlicha diqqat nazarlarini o'zlariga jalb qilib, keyin asl masalani tushuntirardilar. Har xil ishlov berish uchun temirni avval qizdirib olish lozim bo'lganidek. Dar haqiqat, Rasul Kibriyo sallallohu alayhi va sallam janoblari ayollarga sizlarga ham anglatmoqchi bo'lgan narsalarim bor deb ularni bir yerga to'plab ma'ruza qilishlari ham mumkin edi. Ammo lekin ularning bunday suhbatlarga ichdan ehtiyot sezishlarini va madaniy bir jasorat ila kelib shunday istaklari borligini o'z og'izlari bilan arz etishlari muhim edi. Chunki payg'ambarimiz shunaqa suhbatlargina ko'proq foydali bo'lishiga ishonchlari komil edi. Bundan buyon Rasululloh sollallohu alayhi va sallam haftaning ma'lum kunlarida ayollarga xususiy ma'ruzalar qiladilar. Ayollar ham Nabi akram sollallohu alayhi va sallam hazratlarining faqat o'zlari uchun qiladigan bunday ma'ruzalarini tinglashga musharraf bo'ladilar.